PUBG o'ynaydigan har bir o'yinchini o'ligi umri davomida shu PUBG o'ynayotgandan beri bir marta shunaqa vaziyat bo'lgan. Qaranglar, 22 ta kill qildim. Endi anchadan beri kirmovdim. Birinchi o'yinim edi. Adadan KDni чётко ushlayman, u yoq bu yoq bir 15-20 KD ushlayman dedim. Kill qilishga harakat qilib, qayerda otishma bo'lsa, замес bo'lsa, hamma joyga bora boshladim. Bu yoqda ikkita killni qildim. Keyin Pochinkida otishma bo'layotdi. Sheriklar chaqirdi. Ha dedim, Pachinkiga ham bordim. Xullas, killchalarni чётко qilyapman страховка bilan. Короче, sizlarning ham vaqtlaringni olmay, jigarlar, agar shunaqa vaziyat bo'lgan bo'lsa, bitta like bilan kommentariyada bo'lgan deysizlar. Bo'lmagan bo'lsa, kommentariyaga bo'lmagan deysizlar. Короче, 36 ta kill bilan top 1 oldik. Oxirgini ham o'zim granatada tushirdim. Va men bu gapni eshitmaguncha настроение ham чётко edi, lekin men bu gapni eshitinglar. Без рейтинг?